Hurmatli obunachilar, biz syomkamizni qo'y bozordan boshladik. 1 million 50 ga qo'chqarcha sotilibdi mana. Dumbasi bor ekan. 1 million 50 yaxshi barakasini bersin. Ustakamni oldingizmi yo sotiladi? Oldingizmi deyman? Sotiladi. Sotiladi. Qo'chqarmi? Qancha narx aytyapsiz? 18 deb aytdim. 1 million 800 ming a? Savdolashdim. To'g'ri. Qanchaga bermadingiz? 1.5 ga bermadingiz? Aha, mana qo'chqarimiz. Cho'ldan kelgan shekillar. Mana dumbasi bor ekan. Qo'zi qo'chqar. 1 million 800 kam bor, 1.5 ga bermadi. Uyda bormi yana sotiladiganlar? Ha, bor. Bor. Telefon raqamini ayting, ishqiboz bo'lsa aloqaga chiqadi. 90 lik. 851 56 ga aloqaga chiqarsizlar, uylarda yana bor ekan qo'chqar. Adres qayerdan? Uchko'prik. Uchko'prik tumani, qaysi qishloq? Yashinbek. Uchko'prik tumanidan ekan akamizning adreslari, mana qo'chqarlar kerak bo'lsa aloqaga chiqinglar. Xo'sh, hurmatli obunachilar, mana sovliqlar ikkalasi ham qisir ekan. Nechta kishi nechta? 2 ta. Kishi 2 ta ekan. Bu kichinaroq qancha qildi? Semizroq ekan. Qancha? 1 million 900 ga bermayapti bunisini. Ha, dumbalari bor ekan. Bunisini chi, nechiroq? 21. 2 million 100 ming so'mga bermayapti, ikkalasi ham. To'liq qisir qo'ylar ekan. Semizgina. Uyda bormi? Qulog'i butun qo'ylar. Qulog'i butun qo'ylar ekan mana. Ishlari ikkita dedingiz a? Uyda bormi yana sotiladiganlar? Bor. Uylarda adresingiz qayerdan? Bu yerda Yangi Qo'rg'on. Ya'ni bu yerda tumani Yangi Qo'rg'on o'zidan ekan akamizning qo'ylari. Adreslari. Qo'ylar kerak bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Telefon raqamini aytib yuboring ishqiboziga. 99 lik. 996. 2870 ga aloqaga chiqarasizlar akalar. Qo'chqarlar ham bormi? Qo'chqarlar ham bor. Qo'chqarlari ham bor ekan akalar. Telefon raqamini qoldirdik, aloqaga chiqib savdolashasizlar. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa. Xo'sh akalar, mana bo'g'oz sovlug'imiz. 1 million 400 ming a? 1 million 400 ming a sotilibdi. Birinchi tug'ish shakllar. Birinchisiga bo'g'oz ekan mana. Dumbasi bor. Yaxshi, arzon. Jenevar. 1 million 400 ming so'mga sotilibdi bo'g'oz sovlug'imiz. Ha, o'rtadagi. Mana semizginasi. Arzon. Xo'sh, qo'zi qo'chqarlar a? Qo'zi qo'chqorchalar akalar mana. Kimga kerak bo'lsa, qanchadan bular narxlari? Bularni 1.5 milliondan. 1.5 milliondan kami bor. Kami bor. Kami bor mana qo'zi qo'chqorlar akalar. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar, mana dumbasi bor ekan. Mana jonivorlar. Qanchadan so'rashdi bermadingiz? Bularni 3 million 900 ming so'radi. Qo'yg'i suyug'i 3 million 900 ga bermayapti akamiz. 13 dan. 1.5 dan kam bor ekan. 13 ga jichcha qo'shsa berib yuborardik. Adresingiz qayerdan? Uchko'prikdan. Uchko'prik tumani qaysi qishloq? Kattakenagas qishlog'idan. Kattakenagas qishlog'idan ekan. Uyda bor yana? Bor, bor. Uylarda 25 ta bor. 25 ta bor ekan. Akalar, kimga kerak bo'lsa telefon raqam ayting. 90 lik. 509 48 45. 48 45 ga aloqaga chiqarasizlar akalar. Dastavkasi bor, dastavkasi. Dastavka qilib berishadigan. O'zbekiston bo'ylab dastavka. O'zbekiston bo'ylab dastavkasini qilib berishadigan akalar, aloqaga chiqinglar, savdolashasizlar. Ana. Xo'sh, hurmatli obunachilar, mana to'y bob, aqiqa bob, semiz qo'chqorlarimiz. Kimga kerak bo'lsa, ikkalasini 4.5 qilishdi. Yo'q, bu 46 ming so'm. Ha, buni 46 ga qildi-da. Ya'ni 2 million 300 dan. Shundaymi? 2 million 300 dan bermayapti akamiz. Bu narxi qancha? Narxi 2.5. 2.5 dan kami bor. 2 million 300 dan bermayapti. Bularichi? Bulari 4.5 ga bermayapti. Ikkalasini 4.5 ga. Bular qaraganda semizroq. Niqroq qo'chqorlar ekan, 4.5 ga bermadi ikkitasini. Bular donasi qanchadan? Bular 3 ta. 3 milliondan kami bor ekan akalar. Kimga kerak bo'lsa telefon raqam olamiz. To'y bob, aqiqa bob qo'chqorlar mana semizgina. Bu ham sizlardanmi? Ha, bitta yana ham kattarog'i bor ekan. Bunisini qanchadan? 3.5 36 ga bermayapti mana. Katta qo'chqor ekan. Qancha chiqadi? 50 kilo. Go'shini o'zi. So'yilgandan keyin 50 kilo kelib qoladi ekan. Mana jonivorlar orqalari zo'r. Kishi nechta ekan bular? 4 ta o'sha. Buni kishi 4 ta ekan. Qancha narx aytyapsiz bunga? 4 million. 4 million kam bor. Bular kishi nechtadan?
Bular iki tane. Bularda kişi iki tane gel. Adres Qo'qondan idi. Ha, Qo'qon. Qo'qondan ekanimiz adreslari. Mana har doim qo'ylar bo'ladi. Har xilidan kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqa olasiz. Telefon raqam 90 587 60 61 62 aloqaga chiqa olasiz akalar. Adreslari Qo'qondan. Yebichga garantiya ham. Dastavka berasizlar. Vodiy bo'yicha. Vodiy bo'yicha dastavkasi bor ekan akalar. Mana qo'ylar kerak bo'lsa. To'y bo'p, haqiqa bo'p. Xo'sh, hurmatli obunachilar, mana to'y bo'p, haqiqa bo'p qo'chqorlar. Qo'zmi hali bular? Ekitish qo'chqorlar ekan mana. Akamizni 3 ta ushlab turibdi-kan. Janavar dumbalari katta. Pastil fo raqam olamiz, kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqing. Ular qanchadan bermadingiz? 2.5. 2.5 dan bermadingiz-a? Qanchadan narx aytyapsiz? 5.5. Ikkalasini 5.5 kami bor ekan. 2.5 5 millionga bermadi ikkitasini. Adresingiz qayerdan ustaga? Adres. Uchko'prik tumani qaysi qishloq? Qaysi qishloq deyman? Yo o'zidanmi? Jalayir qishlog'idan ekan akamiz. Uchko'prik tumani Jalayir qishlog'idan. Telefon raqam qoldirasizmi yana uylaringizda bo'lsa? Obodda bu sotilib ketib qolsa aloqaga chiqishadi. Ha, shetda sotasizlarmi? Ha, mayli bozorlaringizni bersin. Akamiz telefon raqam qoldirmadi, shetda sotib yuborar ekan. Xo'sh, hurmatli obunachilar, keyingi sotilgan bular hammasi qo'chqormi? Mana so'liqcha ekan. Mana so'liqcha ekan. Hali qo'za, so'liqcha. Qancha bermadingiz? 1ga berilmadi aka. 1 millionga berilmadi. Qancha kami bor? Yo, 1ga berilmadi aka. 1ga qo'shilsa beriladi. 1 millionga qo'shsa berib yuboradi. Mana qo'zi so'lug'imiz 1 millionga qo'shilsa berib yuboradi. Bo'g'oz aka. Ha, bo'g'ozmi? Bo'g'oz. Bo'g'oz aka hali bu. Bas bor. Mana qo'chqorcha aka. Bunisi qo'chqorcha. Ha, ha. 11dan qilishdagi. 11. 11dan. Nechtasini qilish? Ikkitasinimi? Beshalasini 5 million 500 ming qildagi. Suyuqiy qo'yig'i 1 2 3 4 5. Hammasi qo'chqor, bunisi to'liq. Mana bitta kichkinalari uchun ham bu ham 11 bitdagi. Ha, ha, buni ham 11 ga. Ha. Obshe 5 million 500 ga bermayapti akamiz mana. 4 ta qo'chqor, bitta sovliq. Mana qo'zi sovliq ekan, bo'g'oz ekan teng bo'ladi. Alohida mana uni mana 11 70 qildi aka. 11 70. Ya'ni 1 million 100. 1 million 100 pastdi. 1 million 100 ga bunisini bermayapti shohlasini. Hammasi qo'zi qo'chqorlar ekan. Ey, 4 tasi qo'zi qo'chqorlar ekan, musi kichinasi ekan. Bu ham o'sha biru birdan ichida. Ha, ha. Uyda bormi yana ustaga? Bor uyda. Sotiladiganlari? Yemdagi qo'chqorlar bor. Yemdagi to'yboq, aniqroq qo'chqorlar ham bor. Aha, bor ekan. Adresingiz qayerdan edi? Bog'dod, Jarqishloq. Bog'dod, Jarqishloq. Telefon raqamni ayting. Ish qovaz bo'lsa aloqaga chiqadi. 91lik. 699. 8313. 8313 ga aloqaga chiqa olasizlar akalar. Yeb ichishga garantiya ekan mana. 15 kunga. Har bittasi. Aha, har bittasini 15 kunga yeb ichishga beradi ekan. Aloqaga chiqinglar, kimga kerak bo'lsa qo'ylar. Xo'sh, hurmatli obunachilar, mana bu sovliqlarimiz 2 million 50 mingga sotilibdi. Yaxshi, zo'r. 2 million 50 ming jupiga. Xo'sh, 2 million 50 ga jupiga savdo bo'pti, barakasini bersin, zo'r.